ekspert media taqdim etadi xo'sh tayyormisiz ushbu test ko'rish qobiliyatingiz qay darajada ekanligini ko'rsatadi bir qarashda otni ag'darish mumkinmi yo'q hammamiz bilamizki ko'zlar qalb oynasidir oynalaringizni artib turing shunda ular dunyoning aniq tasvirini aks ettirib porlaydi aniqlik kiritish uchun ushbu testdan o'ting u 4 bosqichdan iborat va har birida qiyinchilik ortib boraveradi birinchi bosqich pirog bo'lagini yeyish kabi elementar ko'rinishi mumkin lekin qanchalik uzoqqa borsangiz shunchalik ko'p e'tibor talab qiladi aslida odamlarning atigi sakkiz foizi to'rtinchi bosqichgacha yetib bora oladi barcha bosqichlarda har safar bir xil vazifa bajarasiz o'ntasining orasidan farq qiladiganini toping agar siz birinchi bosqichdanoq o'ta olmagan bo'lsangiz hechqisi yo'q o'kinmang okay, diqqatimizni ekranga qaratamiz hozir boshlanadi birinchi bosqich yaxshi bu oson edi bu yerda siz farqlanuvchi rangni osongina topishingiz mumkinligiga shubha qilmagandim birinchi bosqich yakunlandi bu shunchaki mashq tayyorgarlik edi odamlarning 97% bu bosqichdan bemalol o'tadi ikkinchi bosqich vazifani biroz qiyinlashtiramiz bu safar ko'proq e'tibor talab etiladi keling ularni ko'rib chiqaylik men bu 10 raqamli rang ekanligini bilardim men hali ham -hal -hal adashganim yo'q ikkinchi bosqich yakunlandi amalladingizmi agar shunday bo'lsa like bosing bu holda siz ushbu testdagi 55% ishtirokchi kabi o'rtacha sog'lom ko'rish qobiliyatiga egasiz sinov borgan sari qiyinlashaveradi 3 bosqichga tayyorlaning adashishimga sal qoldi mana siz qidirgan javob haqiqatdan ham ajratib olish borgan sari qiyinlashyapti endi ko'rdim 3 bosqich yakunlandi o'tganlarni tabriklayman siz lochin ko'zlarning o'ttiz foizi orasidasiz agar ushbu bosqichda muvaffaqiyatsizlikka uchrasangiz xafa bo'lmang ko'rish qobiliyatini yaxshilash mumkin va kanalimizdagi boshqa videoda bu haqida batafsil ma'lumot berganmiz 4 bosqich vaqti keldi diqqat u sizning hayotingizni o'zgartirishga qodir chunki siz o'zingizda super ko'rish qobiliyatini kashf eta olasiz tayyorlaning diqqatingizni jamlang boshladik hazillashyapsizmi ular bir xilku axir biroz to'xtang monitorni artib ko'raychi ehtimol keyingi safar tanlash osonroq bo'lar buni qaranga men 4 raqam deb o'ylagandim aql bu bovar qilmaydi ana bo'ldi bu bosqichdan o'tganlarni tabriklaymiz siz yuqori ko'rish qobiliyatiga ega odamsiz ko'zlaringiz mutlaqo sog'lom 92% ishtirokchilar bu bosqichdan o'ta olmagan siz esa buni amalladingiz balki siz tetraxromatdirsiz bu atama ko'zlarida ko'proq retseptorlari bo'lgan odamlarga nisbatan ishlatiladi bu ularga turli ranglarning ko'proq tuslarini ajratish imkonini beradi barcha bosqichdan o'tishga muvaffaq bo'ldingizmi yoki qaysidir bosqichda xatoga yo'l qo'ydingizmi natijalarni baham ko'rish vaqti keldi izohlarda yozib qoldiring ekspert media kanaliga obuna bo'ling video yoqqan bo'lsa like bosing yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqing tomosha qilganingiz uchun rahmat